Altın dasturlaştırılımı uygulamasının devam etmesi. 12. ders. Bugün Flask Framework'ı orkali Python dasturlaştırılığı yordamıda website tuzuşuna kursatıp o zaman. Flask Micro Framework soplanadı. Flask'ta website tuzuş onton ve kolay. Avval Python propagandasını o'rnatib olamiz. O'tgan darslarimizda bu mavzuga to'xtalib o'tganmiz. Propagandaning ko'rinishi mana shu tarzda. Birinchi bo'lib bizga kerak bo'lgan proyektni tuzib olamiz. Ushbu proyekt tuzish bo'yicha o'tgan videolarimizni ko'rsangiz, tushunchaga ega bo'lasiz. Va proyektda bizga ma'qul bo'lgan faylni tuzamiz. Masalan, ma'qul ismini qo'yib faylingizni ochsangiz bo'ladi. Man app.py deb atadim. Endi ishni boshlashdan oldin terminalni bosamiz. Mana terminalning ko'rinishi mana shunday. Bu yerga pip install flask so'zini yozamiz. Bu orqali flask kodlarini o'z kompyuterimizga o'rnatamiz. O'rnatganimizdan keyin xuddi shu pip install flask va alt sql altin so'zini yozamiz. Va enter bosib server bilan bog'lanish kodlarini o'z kompyuterimizga o'rnatamiz. Undan so'ng bu yerga flask kodlarini yozishni boshlaymiz. Birinchi bo'lib yozadigan kodlarimiz Flask'tan Flask kodini ko'chirib olamiz. Mana bu tarzda. Va Flask kodini bog'laymiz. Mana shu tarzda amalga oshiriladi. Bu yerga name so'zini yozamiz. Undan so'ng URL manzarani kiritamiz. URL manzarani kiritish mana bu tarzda amalga oshiriladi. Route so'zini yozamiz va uning ismi ichiga qo'shtirmoq ochib ushbu belgini qo'yamiz. Undan so'ng funksiyani ishga tushiramiz. Bugun aynan funksiya to'g'risida gaplashamiz. Funksiyani tushirgandan so'ng ikki nuqta qo'yib, pastga kerakli komandani beramiz. Funksiyada har doim return, pass va break so'zlari ishlatiladi. Bizga eng kerakisi return, ya'ni funksiyada ushbu qo'yilgan komandani bizga kerakli so'ralgan joyga ma'lumotni qaytarib beradi. Masalan, men salom do'stlar so'zini yozaman. Undan so'ng if operator yordamida faylni ishga tushiramiz. Faylni ishga tushiramiz. Mana bu kodlar orqali fayl ishga tushadi. Endi ahamiyat beradigan tomonini ko'rsatib o'taman. Bu yerda debug so'zini yozamiz. Debug xatoni aniqlaydigan programma desa ham bo'ladi. Agar bizda local holatda bo'ladigan bo'lsa, unda true so'zini yozamiz. Bizdagi xatomizni ko'rsatib beradi. Agar buni serverga joylaydigan bo'lsak, false so'zini yozamiz. Mana bu tartibda. Hech qachon
bu narsani esdan chiqarmang. Eng kerakli kodlarning biri bu. Mana endi ishga tushiramiz. Ishga tushsak, bu yerda qizil yozuv paydo bo'ladi. Bu xato emas. Bu komandani ishga tushganini alomati. Ushbu yozilgan manzil bo'yicha server bilan bog'lanamiz. Mana salom do'stlar so'zi brauzerimizda paydo bo'ldi. Endi programmani biroz murakkablashtiramiz. Buning uchun bizga yozilgan URL manzilni butunlay ko'chirib olamiz. Va tegidan o'rnatamiz. Bu yerda har doim ahamiyat bering. Xato bor joylarni paycharim ko'rsatib beryapti. Kod aniq va ravon bo'lishi uchun har doim outstop, ya'ni oraliq masofani saqlash kerak. Bu yerga my site deb nom qo'yaman. Siz xohlagan sayt nomini qo'ysangiz bo'ladi. Funksiyada ham xuddi shu narsani yozishingiz kerak. Keyinchalik anglashmaslik uchun bu yerga xohlagan nom qo'ysangiz bo'ladi. Mening saytim ishga tushdi so'zini yozaman. Bu misol tariqasida olingan. Endi ishga tushiramiz. Mana salom do'stlar. Endi yangi mavzuni kiritadigan bo'lsak, xato ko'rsatdi. Sababi bizga komandani noto'g'ri kiritganmiz. Endi paycharmga kirib, ushbu ana bu so'zni yozishimiz kerak. Ushbu xatoni topishimiz kerak. Topdik. Bu yerda oraliq masofani ochish kerak. Mana mening saytim ishga tushdi. Endi orqaga qaytadigan bo'lsak, salom do'stlar. Mening saytim ishga tushdi. Mana bu tartibda uje brauzerda sizning yozgan so'zlaringiz paydo bo'ladi. Endi bugungi asosiy mavzuga o'tamiz. Asosiy mavzumiz veb-sayt mavzusini ochishimizdan maqsad kodlardagi def yozuviga e'tibor qaratamiz. Mana kodlardagi def yozuvi. Pythonda bu funksiya deb ataladi. Ya'ni e'tibor anqasi tarjimasi aniqlash ma'nosini bildiradi. Pythondagi funksiya argumentlarni qabul qiladigan va qiymatni qaytaradigan obyektlarning biri. Odatda funksiya def operatori yordamida aniqlanadi. Ya'ni mana bu def operatori mana bu return. Endi kodlarni yozganda return so'zini o'rniga uchratishimiz mumkin. Pass yoki break so'zlar chiqadi. Bu pass o'zidan o'tkazib yuboradi. Break butunlay programmani to'xtatadi. Return so'zi ushbu programmaga bizga kiritgan fayllarni, so'zlarni qaytarib beradi. Ushbu so'zlar brauzerda paydo bo'ladi. Mana bu tartibda. Endi kodlashtirish davrida siz xohlagan ismni, nomni va programmadagi kodlarni yozishingiz mumkin. Qarindoshlar, masalan,
ለምሳሌ እንቆርጣችራለን ይችላልስ አንተ ሰላም ዶስተር ካለ ኪንግ ታፍነዘ ያኔ HTML файлларын қосып, CSS файлларын қосып, ушбу түзген файлларымызды yanada jozibador qilib boramiz. Kanalimizni kuzatib borsangiz, butunlay Flask yordamida sayt tuzishni boshidan oxirigacha o'rganib borasiz. 5-6 kun yoziladigan video roliklar aynan shu Flaskga qaratiladi. Flask ichidagi kodlarni o'rganishga qaratiladi. Server bilan bog'lanishga qaratiladi va shu bilan birga tashqaridan kerakli bibliotekalar, ya'ni kodlarni bog'lashga qaratiladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Kanalimizni kuzatib boring.